O'tkazib yubormang, juda muhim bitta kecha yaqinlashyapti. Agar siz xato kamchiliklaringiz ko'payib, o'zingizni yomon inson deb his qilayotgan bo'lsangiz yoki odamlar sizni yomon insonsan deyayotgan bo'lsa, sizni o'zgarishingiz uchun muhim bo'lgan bir kecha yaqinlashyapti. Va kimda kim hech kimni yomon ko'rmasa, qalbida birorta insonga gina qudrati bo'lmasa, mana shu kechani bedor o'tkazsa, jamiki xato kamchiliklardan forig' bo'ladi degan ustozlarimiz. Diqqat qiling, bu kechaning nomi Baroat kechasi deyiladi. Va bu kecha 2 fevral kechqurunidan 3 fevralga o'tar kechasi hisoblanadi. Ya'ni 2 fevral kechasi shomdan keyin 3 fevral to tonggacha vaqtingizni yaxshilik qilish bilan, xayr ehson bilan, ibodat bilan, duo bilan, ilm olish, kitob o'qish bilan o'tkazsangiz va vatanimizni, xalqimizni haqqiga duo qilib, so'ngra o'zingizni haqqingizga ham duo qilsangiz, mag'firat so'rasangiz, gunohlaringiz, kamchilik xatolaringiz kechirilishi haqida ustozlarimiz juda ko'p bor, demak, bizga eslatmalar bergan, bizga o'gitlar bergan. Demak, bu kechani qo'ldan boy bermang. Kechani nomi Baroat kechasi va bu 2 fevraldan 3 fevralga o'tar kechasi hisoblanadi. Do'stlaringizga ham eslatma o'laroq buni eslatib qo'ying.